Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Men Buxoro davlat tibbiyot universiteti ortopedik stomatologiya va ortodontiya kafedrasi mudiri, tibbiyot fanlari doktori Olimov Sidiq Sharipovich bo'laman. Bugun men sizlarga tish qatorlarining qisman ikkilamchi adetiyasida markaziy okluzani aniqlash va sun'iy tishlarni terish to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Mavzumuzun maqsadi talabalarga tish qatorlarining qisman ikkilamchi adetiyasida markaziy okluziya va markaziy munosabatni aniqlashni o'rgatishdan iborat. Tish qatorlarining qisman ikkilamchi adetiyasida qisman olib qo'yiladigan plastikali protezlar uchun sun'iy tishlarni tanlash va terishni o'rgatish. Mavzumuzda rejasiga markaziy okluziyani aniqlash, markaziy munosabatni aniqlash, tishlov balandligini aniqlash, sun'iy tishlarni tanlash va terish, protezning mumli konstruksiyasini bemorlarni og'ziga moslab ko'rish, protezning mumli konstruksiyasini plastmassaga almashtirish, protezni pardozlash, protezni bemorni og'ziga mahkamlashdan iborat. Qisman ikkilamchi adetiyada qolib qolish o'ziga xos bo'lib, buning uchun maxsus zavodlardan tayyor standart holda chiqadigan plastmassali perforlangan qoshiqlardan foydalanamiz. Qoshiqlar yuqori jag' uchun va pastki jag' uchun turli xil razmerlarda chiqarilgan bo'lib, uni bemorni og'ziga moslab ko'ramiz va qolib ashyolarni tanlaymiz. Tish qatorlarining qisman ikkilamchi adetiyasida biz alginat qolib ashyolari yordamida anatomik qolib olamiz. Tish qatorlarining qisman ikkilamchi adetiyasida ayrim qollarda juda murakkab holatlar kuzatiladi va bunday holatlarda bizlar funksional qolib qolish uchun majbur bo'lamiz. Tish qatorlarining qisman ikkilamchi adetiyasida funksional qolib qolishga bo'lgan ko'rsatmalar quyidagilardan iborat. Chegaralanmagan nuqsonlarda alveolar o'sishining kuchli atrofiyasi, jag'da bitta tish qolganda kuchli atrofiya natijasida tishlarning klinik tojining uzunligi anatomik qolib bilan aniq qolib qolish imkoniyati bo'lmagan holatda bizlar bemor uchun individual qoshiqlar tayyorlaymiz. Ushbu slaydda tish qatorlarining qisman ikkilamchi adetiyasi uchun individual qoshiq tayyorlanganligini ko'rishimiz mumkin. Jag'larning markaziy okluziya va markaziy munosabatini aniqlash quyidagilardan iborat. Og'iz bo'shlig'ida tishlarning qisman yo'qotilishidan tish qatorlari holatlarining 3 varianti mavjud va shundan kelib chiqib, jag'larning markaziy okluziyasi yoki markaziy munosabatining turli yo'llar bilan aniqlash zarur bo'ladi. Birinchi variant, yuqori pastki jag'da antagonist tishlar old va yon sohalarda o'ng va chapda joylashgan. Bunday holda jag'larda mahkamlash tishlar orasidagi maksimal kontaktlarning mavjudligiga qarab gips modellarini solishtirish orqali o'rnatilishi mumkin. Ikkinchi variantda antagonist tishlarning guruhlari qarama-qarshi jag'da bor va yuzning pastki 3dan 1 qismi balandligi saqlangan, lekin gips modellarda mahkamlashning iloji yo'q. Bu holda markaziy okluziyani aniqlash faqat mumli asos va okluzion bo'lish yordamida amalga oshiriladi. 3-chi variant, og'iz bo'shlig'ida bitta ham juft antagonist tish qolmagan. Shuning uchun markaziy okluziya holatda jag'larni to'g'ri joylashtirish mumkin emas. Yuzning pastki 3dan 1 qismi balandligi saqlanmagan. Bunday holatlarda jag'larning markaziy munosabatini aniqlanadi. Uning uchun mumli asos va okluzion bo'lishlar tayyorlanadi. Yuqorida aytib o'tilgan 3 variantni biz mana bu slaydda ko'rishimiz mumkin. Bu 1-chi variant, bu 2-chi variant, bunisi esa 3-chi variant. 1-chi variantda ko'rib turganlaringizdek, ikki tomonda tishlar saqlangan gips modellarda bizlar uni mahkamlash imkoniyatimiz mavjud. Ikkinchisida antagonist tishlar bor, prinsipallariga aniqlangan. Bu holatda ham mana tishlov bo'lishlari yordamida aniqlanadi.
Üçüncüsü de elde yukarı pastıca atışları öz arda gelisini yok atılgen ve yüzünün üçten bir pastı üçten bir kısmı bağlarına gitmesine geldiği için bunda şilov merkezi akriyüzemez, merkezi münasabatlı arkadaşımızda doğru geledi. Bunun için mumlu borçlardan faydalanınız. Mumlu borçlarını tayarlayan paytımızda biz mumlu borçlarına anatomik orientirlerini çizişimiz gerek. Bu yüzün örte çizili, kozuk çizili çizili ve lablarının cipsleşiş, yok ki külgi çizili hem de nomlanadır. Mumlu borçlarına belgelem olanız. Uç burasında yukarı cavucun ve pasti cavucun mumlu borçlar tayarlanganligi görüşümüz mümkün. Mumlu borçlar deformasiya uchramasligi uchun bu mumga simlardan foydalangan holda karkas tayyorlab qo'yamiz. Gipsli modellarda mumli akkuzon borçlarini o'ng va chap tomondan ko'rishimiz mumkin ko'rinishda. Ushbu rasmda yuqoriroq pastki modellari mum borçlari yumshatilgan holatda gel olatını görüşümüz mümkün. Modellerle akülatör, artikülatörle gipslaş, klamerle tayarlaş, sünnetçilerle tanlaş ve teriş bozuşçuyla devam ettirildi. Merkezi münasavatla anıkla bölgenden sürün gipsli modeller, tişlov boruşları bulan laboratoriyle uğradı. Teknik, yukarı basacak modellerle borçlar yordamda maksimal gipsleşken holda silişmelerini iş onç olsun kılışlar. Sonra yukarı basacak modellerini bir broge gugur çöpleri mum yordamda mahkemlaydı ve akülatörge mahkemlaydı. Akülatörge mahkemlaştır yukarı ve basacak ramalarına gips yordamda mahkemlanadı. Uş bu rasında akülatörge gipslenen yukarı ve basacak modellerini İki tomondan yon taraftan körünüşlerine körüşümüz mümkün. Keyingi bosqich bo'lajak protezni chegaralarini chizib olishdan iborat bo'lib hisoblanadi. Protez chegaralari chizib olingandan keyin birinchi bo'lib qiladigan ishimiz bu tayanch tishlarga ilmoqlarni tayyorlashdan iborat bo'lib hisoblanadi. Bir yelkada egib tayyorlanadigan ushlab turuvchi klamerlarning tayyorlash bosqichlari quyidagilardan iborat. Birinchisi klamerning yelka qismini bukish, ikkinchisi klamerning tana qismini bukish va uchinchisi klamerning dum qismini bukishdan iborat. Tayyor klamerlar tayanchlarga qo'yiladi va mumli asosga sun'iy tishlarni terish davom ettiriladi. Sun'iy tishlarni terish usullari tish qatorlarining qisman ikkilamchi adentiyasida ikki xil terish usullari iborat. Bu nuqtali terish deyiladi va sun'iy milka terish usullari mavjud bo'lib hisoblanadi. Ushbu rasmda nuqtali terish usulidan foydalanilgan bo'lib, e'tibor bersalaringiz, bu yerda sun'iy milk bo'lmaydi. Protezning mumli konstruksiyasini bemorning og'ziga moslab ko'rish juda ham muhim bosqichlardan bosqich bo'lib hisoblanadi. Bunda bemorning og'zida qisman olib qo'yiladigan plastikali protezning mumli konstruksiyasi bemorning og'zida birinchi modelda tekshirib ko'riladi. Modelda tekshirgan paytda tishlarning kontakti, markaziy munosabati, klamerlarning joylashishi tekshiriladi va bemorning og'zida xuddi shu holatlar hammasi yon old okluziyada tekshirib ko'riladi. Bemordan tishlarning rangi, kattaligi, shakli, tishlash paytidagi noqulayliklar bor yo'qligi hammasi bemor bilan aytib eshitib, qaysi kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, shu bosqichda mumli konstruksiyada o'zgartirish imkoniyati mavjud bo'ladi.
Keyingi bosqichimiz protezning umumiy konstruksiyasini plastmassaga almashtirish bosqichi bo'lib hisoblanadi. Buning uchun bizlar maxsus kyuvetalarga ko'mishimiz mumkin. Bo'lajak protezlarimizning umumiy konstruksiyasi protezlarimizning qalinligi quyidagicha bo'ladi. Yuqori jab uchun protez asosining qalinligi 1.5-2 mm bo'lishi kerak. Pastki jab uchun esa 2-2.5 ya'ni qalinroq bo'ladi. Agar yuqori jab uchun ushbu qalinlik agar oshadigan bo'lsa, protez og'ir va uning fiksatsiya stabilizatsiyasiga ta'sir qilishi mumkin. Keyingi bosqichimiz bu protezning mumli konstruksiyasini kyuvetaga ko'mish. Kyuvetaga ko'mish 3 xil turi bo'ladi. To'g'ri, teskari, aralash usullardan iborat bo'lib hisoblanadi. Ushbu kombinatsiyalashgan usul mana bundan oldingisi teskari usul edi, birinchisi to'g'ri usul edi. Mana bu teskari usulda plastmassa xamirini kyuvetaga joylashtirish bosqichini ko'rishimiz mumkin. Kyuvetaga xamirni joylashtirgandan keyin kyuveta maxsus preslar yordamida preslanadi, ortiqcha plastmassalar chiqib ketiladi va maxsus bugel yordamida xuddi shu holatda qotiriladi va maxsus polimerizatorlar bor, polimerizatorlarga sovuq suvga solib, qaynash boshlagandan keyin 60 daqiqa mobaynida qaynagandan keyin polimerizator o'chiriladi va xona haroratiga tushgandan keyin kyuvetalar ochiladi. Kyuveta ochib, uni agar ehtiyotkorlik bilan ichidan ajratib olmasak, protez sinish holatlari kuzatilishi mumkin. Kyuvetadan protezni yechib olish uchun maxsus preslar bor. Shu preslar yordamida ajratib, sindirmasdan olish imkoniyati mavjud. Mana bu kyuvetadan yechib olingan protezning holati. Buni endi pardozlash bosqichi boshlanadi. Pardozlash bir nechta bosqichlardan iborat va pardozlash uchun o'zining maxsus ishlov beradigan komplektlari bor va ular ketma-ketlikda amalga oshiriladi va protez pardozlangandan keyin mana rasmda ko'rib turasizlar, shunaqa chiroyli shaklga ega bo'ladi. Protezni bemor og'ziga fiksatsiya qilish va baholash bosqichi bu protezni bemorga topshirish, ya'ni oxirgi bosqich bo'lib hisoblanadi. Bunda protezning estetik fazilatlari baholanadi. Sun'iy tishlarning rangi, shakli va o'lchamlari, tabiiy tishlarga mos kelishlari, bemorning jag'lari yopiq va tabassum bilan ko'rinishi. Agar protez barcha talablarga javob bersa, tuzatish jarayoni tugallanadi va protez mahkamlangan hisoblanadi. Shundan keyin bemor protezdan foydalanish, parvarish qilish uchun va saqlash qoidalari bo'yicha tavsiyalar bo'ladi. Bemor protezning sifatini baholash uchun keyingi uchrashuvga taklif qilinadi va agar kerak bo'lsa, tuzatish manipulyatsiyasi bajariladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.